Shaxsiy chegaralar. Bu o'zi asli nima? Siz shaxsiy chegaralaringizdan hech bo'lmaganda 3 tasini sanab berib bilasizmi? Keling, hozir siz bilan birgalikda so'rovnoma o'tkazamiz. Qani kim nechta shaxsiy chegarasini bilar ekan? Assalomu alaykum. Shaxsiy chegaralaringizdan hech bo'lmaganda 3 tasini sanab berib bilasizmi? Harakat qilaman. Endi bu личный граница degani to'g'ri adashmasam, oilamga bo'lgan, masalan, erim bilan bo'lgan munosabatga agar mobodo личный biror nimani so'rasalar, juda ham qarim keladi va javob bergim kelmaydi, to'g'risini aytsam. Keyin ishim bo'yicha qanchadan olaman, qayerdan olaman, nima ish qilaman, mana bu ham men o'ylayman, bu shaxsiy o'zimning ishim. Men nima? Figura haqida va semiribsizmi, nima uchun semiribsiz deganda menga yoqmaydi, to'g'risini aytsam, o'sha uchun javob berishni ham istamayman. No, inogda tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Menimcha shu. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shaxsiy chegaralaringizdan hech bo'lmasa 3 tasini sanab berib bilasizmi? Shaxsiy chegaralarim to'g'risi o'zgaruvchan bo'ladi. Настроениямga qarab va imенно odamga qarab ham o'zgaradi. Yaqin insonlarimga, masalan, begonalarga qarab o'zgaradi. Aynan 3 tasini sanab aytadigan bo'lsam, sizga masalan telefonimni titklashlarini yoqtirmayman, birinchisi. Ikkinchisi, xonamga kirishlarini absolyutno yoqtirmayman umuman va narsalarimga tegishlarini, uchinchisi sumkamga tegishlarini yoqtirmayman. Sumkamni titkilashga ham qo'ymayman. Ruxsat bermaysiz? Ruxsat bermayman, ha. Shunga ham ruxsat bermayman. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shaxsiy chegaralaringizdan 3 tasini sanab bersangiz. Shaxsiy chegaralarim, masalan, begonaroq odamga nisbatan aytaman. Begonaroq odam, masalan, klientim bo'lishi mumkin. Magazinga kelib hurmatsizlik qilsa, bu menga yoqmaydi. Men pazarlash qilmayman bu narsaga. Ikkinchisi, narx jihatdan bo'lishi mumkin. Masalan, klientga 3 marta narxni oxirgisini tushuntirishi mumkin. O'shanga ham tushunmasdan yana tushur degan deyversa agar, уже men magazindan chiqib ketishimga majbur qiladi. Unga men bu narsa отношение menga yoqmaydi. Shu bilan продавецlarim gapiradi u kishi bilan. Uchinchisi, oq narsaga agar klientlarim tegilishsa, o'shani kiyib tonalka qilishsa, uni menga umuman yoqmaydi. Tonalka qilingan narsani sotib olishga majbur bo'ladi o'sha. Rahmat. Sizda qanday shaxsiy chegaralar bor? Bu haqida kommentariyda yozib qoldirsangiz, biz bu mavzuni hali davom ettiramiz.